Sayohatchi hech qachon uyiga qaytmaydi. Chunki u sayohatga ketsa, boshqa odam bo'lib qaytadi. Sayohatning foydalari juda ham ko'p. Siz qachonki sayohat qilsangiz, komfort zonadan chiqasiz, yoqimsiz odatlaringizdan qutulasiz. Siz yangi odamlarni ko'rasiz, tanishasiz, yangi madaniyatni o'rganasiz. Eng muhimi, siz shuni anglab yetasizki, siz yashayotgan hayot ancha kichkina va muammolaringiz esa kulgili tuyulishni boshlaydi. Siz endi hayotingizga ancha yuqoriroqdan qarashni boshlaysiz. Dunyo qarashingiz kengayadi. Mana nima uchun men sayohatni yaxshi ko'raman.